Aka, o'tasizmi? Yo'q, o'toringlar, o'tmayman. Пешеход ustida turgan yigit, shopirlar cho'ntagin qurtgan yigit, 412 mingga tiqqan yigit, chekkaroqqa o'tib oling, befarosatim. Hey, yaxshimisiz, aka? Salom. O'tasizmi bu yoqqa? Men taksi kutayotgandim. Пешеход ustida. Voy, молодец. Tonni kiydiramiz bolalar. Eng aziz umidvorim, ko'zimning nuri. Qo'llavasin. Haligi aka nimaga onam deyapti? Пешеход ustida turibsiz. Siz onadan muqaddassiz, aka. Gap yo'q sizga, пешеход ustida kallangizni qarang turishingizni. Hasalar. Aka, sizga mana yangi trekker пешеход chimga deb yozib kelganman. Ha, Nimaga yangi trekkerni berib yuboryapsiz? Yo'q, uni kamerani ko'ryapsizmi? Ha, siz buni ustida 2 soat tursangiz, ikkita trekkerga ishlab qo'yasiz. Shopirlarni o'ylayapman-da. Qani, mashina menga ketavering, men piyoda ham yuraveraman. Boring, boring. Rahmat ikkalasizlarga. Sog' bo'linglar. Hop, hop, hop. Voy, o'zim пешком qolib ketdim. Taksi chaqiramiz. Alo, taksimi? Tezroq kelinglar. Qayerda turibsiz? Пешеход ustidaman.